men joyimda olib borib tashamay, gap otib tegajoqlik qilib qizimni oldida yana har xil gaplarni gapirib qo'yapti menga. Qutqaringlar iltimos sizlardan. Kelinglar iltimos. Tezroq kelinglar. Iltimos, menga tegajoqlik qo'ydi bu odam. Aka, iltimos tezroq keling. Iltimos deyaptim, keling. Men Gulnaz va Dilfuzaman, keling iltimos. Tuman mashinasini qulab olib chiqazmoqdi mashinasidan. Tuman qarab tushib qolib mashinasini quplab qo'ygan-ku bu. Meni qutqaring, mana odam meni haqorat qilib mashinasiga o'tirg'izib olib borib tashamayapti. 7,5 ming pulimni shilib oldi. Yandex zakaz qiluvdim. Men ichkariga kirmayman lekin. Chaqirgan belgilagan joyingizni ko'ring bo'ldi. Chaqirgan joyingizni ko'ring bo'ldi, belgilagan joyingizni. Ana tashqarida zapravkani oldidan o'rgansanlar ku. Hattasi margaz qiling mashinangizni. Bitta mashina men turibman zapravkani oldida, xola. Sariq zapravka. Sizni qolaydi, rasman baraka topdi. Endi qayerdan bilaman, mendan xolamisiz, onamisiz, opamisiz, qayerdanmi, nima dey? Baytar ichida o'rganki, baytar ichida kirmasdan turib, tashqarida ajdaniya beryapti. Hop, bo'ldi, men sizga hozir ko'rsataman qayerda urilganini. Men 20 yillik kliyentman-da, odam ahmoq qilib gapirmasdan. Bo'ldi, opa, chiqingchi, bir 20 yillik klient bo'lsangiz, bu ko'raychi sizni. Qayerga chaqirganingizni? Odam kasal holida ko'chada bo'lsa, ko'chadan taklif etib turardim. Men yozaman, mazal. Nima yozasiz? Shikoyat yozaman men. Qamat bormisizmi ish qilib? Gap o'ynamang, baraka topsin, men sizni tezroq haligi bahriga olib sohilda siz ortiqcha gap siz qilyapsiz. Siz keling, meni oldimga, men sizga ko'rsataman qayerga chaqirganingizni. Siz birinchi kelib ko'ring-da, keyin gapiring. Men olib bormayman men sizni, bo'ldi. Qayerga chaqiribsiz? Haydang mashinani. Haydamayman mashinamni. Nega haydamaysiz? Haydamayman. Nega unda ajdaniya beryapsiz? Nima bo'lmasa ajdaniya beryapsiz? Xo'p, men qayerda turibman ekan. Nima ajdaniya beryapsiz? Nima qilishim kerak? Men chaqirib haydang mashinani. Haydamayman men. Haydamayman. Yo'q. O'zi отказ qiling. 500 so'mni ham qaytaring. Nimaga men sizga qaytarishim kerak? Men sizga kelyapman 3 kilometrdan. Qilgan muomalangiz uchun ham olib bormayman men. Kerak emas. Bo'ldi, kerak emas. Teshib chiqsin o'sha pul. Xo'p, mayli. Kimdan haq bo'lsa o'shani teshib chiqadi. Teshib chiqsin, iloyim. Bo'ldi. Boshqa gapirgan gapim yo'q. Haydang mashinani. Haydamayman men, opa. Nima, meni pulimni olib qolaverasanmi bo'lmasa? Men nimaga sizni pulingizni olib qolaman? 500 so'm уже olindi kartamdan. Nima qilib 500 so'm? Men keldim o'sha joydan yurib. Men o'zim ajdaniya qilganim yo'q sizga. Men olib bormayman siz, opa. Bormasa endi отказ qil meni. Bo'ldi, hozir 5 minutdan keyin отказ qilaman. Nimaga endi 5 minutdan keyin отказ qilasan? Qachon отказ qilishim kerak? Nima 5 minutdan keyin отказ qilasan? Qanchada отказ qilishim kerak? Muomalangiz to'g'rilab gaplashing, opa. Axir biz ko'rsatib qo'yganmiz. Siz ko'rsatib qo'ygan joyingiz mana ishda turibdi sinim. Больницani ichi emas. Показывать водителю, где я deb qo'yganmiz. Ichkarida o'tirganimizni ko'rdi. Mana, sinim. Mana siz mana chaqirgan joyingiz mana shu zapravkani oldi. Men xuddi mana ishda keldim. Men o'zim gapirmayman unaqa gapni. Siz bansiyachiga chaqirgan bo'lingiz. Yo, bu-chi shunaqa birovlarni jalba ona qilar ekan. Qiling, bemalol. Xohlaganingizni qiling. Xohlagan narsangizni qiling. Sudga borasizmi, boshqaga borasizmi? Men sizni olib bormayman. Nima aytib qo'yasiz? Mashinani tezroq haydang, men mashinada o'tiribman. O'tiravering. Men yurmayman men. Men olib bormayman sizni, bo'ldi.
Men unga jalb o'qidim. Qilavering xohlagan narsangizni. Hamma narsa ko'rsatib turadi. Qayerda nima bo'lyapti, siz qanaqa muomala qilyapsiz? Sizniki ham, saniki ham shunaqa Ha, bo'lyapti. xo'p, mayli, ko'ramiz-da. Hayda dedim mashina. Haydamayman. Nimaga bo'lmasa mashina odam Bo'ldi, отказ qilib bo'ldingiz. Bu отказ qilib bo'lsam nimaga bo'lmasa ikkinchim tish chiqsanglar olmaylar mana. Xo'p, mayli. Ilohi amin. Tishlar Amin. omoni bo'lsin. Topgan, mana shu bolani topgani Amin. oti nima ekan buni? Amin. Agar siz haq bo'lsangiz shunaqa bo'lsin. Haq bo'lmasangiz o'zingiz ko'rsin. Aytavering aytgan gapingizni. Gapiravering. Jahongir ismim. Xohlagan duoyingizni qilavering. Mashina. To'g'ri gaplashing. Ko'rvasanmi qilgan ishingni deyaptim senga. Borib tashlang. Olib bormaymanmi? Men yechganim yo'q uni. Yo, ko'rvasanmi, sani qilgan ishingni ko'rvasanmi? Yo, gapirma bunga. Ko'rvasanmi deb so'radim sendan. Ko'rvatdi. Ko'rvatdingmi? Ko'rdi. Ha? Ko'rvasanmi deb so'radim. Ko'rdim. Men senga ikkinchi marta. Men gapirmagan deyapman. Tushundingmi? Bo'lmasa o'zing plastik yo'laginda o'tirib ketaver mashinasiga. Tushundingmi? Mandaqa dalballarning mashinasi. Nima adres bo'ldi? Assalomu alaykum, bu islomik xizmatga ishlaman. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Meni qutqaring. Mana odam meni haqorat qilib mashinasiga o'tirg'izib olib borib tashamayapti. 7,5 ming pulimni shilib oldi. Yandek zakaz qiluvdim. Hop, qaysi yo'lda turibsiz? Qarang. Men Yangbozor yuqori chiqman Yangbozor markaziy kasalxonasida Gulmat va Dilfuzamanman. Hop, tushib qoling o'sha. Yo, men qarab tushib qolaman, mashinasini quplab qo'ygan-ku bu. Yandek zakaz qiluvdim. Uyimga borishni o'rniga ajdaniya qilib 7,5 ming plastikdan shirib qoldim. Ayol kishiman men. Siz kuttirdingizmi, kechikdingizmi chaqirib? Yo'q, kechikkanim yo'q. Joyda o'tirib, mashinasiga chiqqan joyimda olib borib tashamay, gap otib tegajoqlik qilib qizimni oldida yana har xil gaplarni gapirib qo'yapti menga. Qutqaringlar, iltimos sizlardan. Hop, o'sha yerda turib tursangiz, xodim. Men mashinasida o'tiribman. Siz kelinglar menga yordam qilinglar. Opa. Baynisada og'ir ahvolda bo'lgancha yandek zakaz qiluvdim. Ataylardan tashqarida turib 7,5 mingga anaqa ajdaniyat anaqa qilib, nega unaqa qilyapsiz? Olib borib tashlang desa, har xil gapni gapirib, mendan pul ishlash maqsadini qilyapti. Men 20 million kredit olganman dorim uchun. Ba'zan bo'lmagani uchun yosh bolam uyda bo'lgancha yandek zakaz qiluvdim men. Bu yosh bola qanaqadir bir erkak kishi menga tegajoqlik qilish uchun emas. Alo. Men ham gapiring, siz gapirib bo'ldingiz. Va qarang, postavka qilyapti. Qanaqadir kameralar tepamda ko'tarib turibdi. Qora ma'lumot berasizmi menga? Ma'lumot beraman men. Ma'lumot beraman men. Ma'lumot beraman men. Adres tushuntiring. Ma'lumotni beraman men. Adres tushuntiring, xo'p. Ma'lumotni beraman men. Sizning adresi ko'rinadi. Ism familiyangizni ayting. Gulmatova Dilfuza Tursumatovna. Nurmatova deysizmi? Gulmatova. Nigmatova? Gulmatova. Gulmatova kim? Unga qilmang, mana yozyapsiz siz menga endi. Bunga gapiravering. Alo, assalomu alaykum. Arizamni tez qabul qilib oling. Meni bitta yandek chaqirsam tegajoqlik qilib, menga har xil gaplar gapirib, mashinasini haydamay, mashinasini ichidan qilib olib, qizim ikkalamizga tegajoqlik O'zim sizga qilyapti. telefon qildim. Ha? Qaysi tuman? Yuqori chiqdi mana. Ko'cha Qarang, hozir mana shu aytayotgan Tuman markaziy kasalxonasining oldiga mazam bo'lmaganligi uchun zakaz qiluvdim yandekisi. Yo'q. Yo'q. Ha, mashinasini ichida uxloq holatda turibmiz biz. Xodim jo'natish kerak menga bo'tga hozir. Men yosh bolam uyda kutib turibdi bo'tda. Men bu yuqori chiqdim mana, yangi bozor. Ha, tez jo'nating iltimos.
10 minutdan beri mashinasidan chiqolmay turibman. 10 minutda uyda bo'lishim kerak edi. Sariq zapravka borda bu yerda faqat good oil degan bo'ldi. Ha, taksi haydovchisi Yandex zakaz qildim. Yandexda kelgan shaxs menga mana shunaqa qilyapti. Yana plastigimdagi ajdariga plastikdan pul shilib yotibdi. Plastigim ulanganda Yandexga. Gulmatova Dilfuza Tursumatovna, tez kelinglar iltimos. Zapravka bor, sariq zapravka, benzin zapravka, good oil degan. 1978-yilga. Ismim familiyam Abdurazzoq Jahongir. Qo'shimcha raqam yo'q-a? Yo'q, tez, hozir telefonim ham to'rt bo'ladi bu ketishda. Ravshan o'g'li. Tuhmat qilganingiz uchun men sizni oxirigacha boraman, mana shu hozir gapirgan gaplaringiz uchun. Qolgan yilingizni ayting. 1997 Xo'p, qarang. 07 Qo'ng'iroq qilayotgan raqamingiz 94 031 45 40, to'g'rimi? Shunaqa. Alo, 103 xizmatim menga tezkor chaqiring, mazam bo'lmay ketyapti. Nima deysiz opa? Bular yo'lovchi mana. Markaziy kasalxona bor-ku, Yangi bozor markaziy kasalxonasi oldida. Zakaz tushdi menga belgilagan joyga keldim. Kelsam menga baqirib. Zapravkada Yandex zakaz qildim. Yandex zakaz qildim. Yandex yurmasdan plastikni ajdari urib, mashinani qulab qo'yib, tega joyni qilib mazamni batar qochirdi. O'zi kapini solib chiqib ketyapti. Qo'ng'iroq qilayotgan raqamingizdan tashqari yana raqam bor. Markaziy kasalxonadan bu yoqqa chiqib, bu yoqdan ajinada. Yo'q. Kurdida zapravkani oldida. Skoriga nima tushuntirasiz? Bo'l, jo'nating iltimos opa. Hozir, qaringlar meni. mazam bo'lmay ketyapti, Yuqori Chirchiq tumani Sultonrobod mahallasi. Ha, yo'q, mashinasining ichida qufloqliq turibman men. Sultonrobod mahallasi, tuman markaziy kasalxonasining ro'parasida. Yuqori Chirchiq tuman markaziy kasalxonasi ro'parasida. Tigir so'roq kelsin. Ko'zini yum. Ko'zi уже mana yopilmaydigan darajaga kelgan. Terisi shunaqa qichishib, baliqchi bolaga o'xshab teri tashiydi. Sug'jon, necha yoshsan? 5 yoshmisan? Bo'ldi, mayli qalaymiz. Hammasini Allohimga aytib ber. Nadomatki yaratganga. Assalomu alaykum. Doktorga kelib davolanib yotibmiz. Men Qashqadaryo viloyati Chiroqchi tumanida Dodi qishlog'idanman. Meni bolam ehtiyojsiz tug'ilgan. Shuning sababida kelib davolanib ketamiz har ko'rsma-ko'rs. Odamlarga maslahat beraman, qarindoshlikka tegmaslik, qarindoshchilikdan kelib chiqqan deb shetyapti. Qashqadaryoda sharoit og'ir, suv sho'r. Ha, suvlar ana sho'r bo'lgani uchun, birgi paytda qish bo'lgani uchun sharak suvlaridan qordagi, yomg'irdagi suvni qaynatib turib yuvaman. Shuning uchun hozir yaxshi. Hozir boquvchingiz yo'q. Nima sababdan? Bolam shunaqa bo'lgani uchun kerak emas deb haydab yubordim. Mana ro'za tutayotgan ekan, non bilan pechenye faqat. Mani vaqtim olganingiz uchun men bilan hamma narsani to'lovini qildirtiraman. Anaqani yoqdingmi diktofoningni? Shantajlari tushdimi? Shantajim emas, siz qilyapsiz. Ustimdan kulganligi, ayollik qadr qimmatim bor. Yo'qmadingmi? Yo'q deymi? Yo, endi yo'q deysan. Munojaat. Yaxshimisan bola? Qo'rqmayapsanmi bola? Suvimni berib bor bola. Munojaat. Qo'rqmayapsanmi bolam deyaptim. Svetlarni yoqib o'tirib tur bolam, hozir boraman. Men bitta mashina zakaz qilsak, bizani olib borish o'rniga ajdaniyani urib, bizdan pul ishilib Munojaat.
Voy munojat. Asal qizim mani. Sen hammadan chiroylisan bola. Sen hammadan aqllisan bola. Boringga shukr bola. Bir o'zi chaqir tezroq, sevinch o'tiraveramizmi? Ha? Shuncha olgan kapiringiz emas, ichkaridan urding-da, to'g'rimi? Ko'rsatadi opa hamma narsani. Biza qattaligimizni ko'rsatib turadigan qilib urdimda. Ko'rsatadi, xavotir olmang. Shundoq saqrang turib turadi. Yo, bu shunaqa qilib shantaj qilib pul olar ekan. Xo'p, opa, mayli. Men sani opang emasman. Men sani opang emasman. Kim bo'lsa, Sen nima opang bo'lganda opangga bunaqa muomala qilmasding. Sizni muomalangizga Bolangga yarasha bunaqa munosabat qilmasding, to'g'rimi? Ha, hech ham unaqa bo'lganingga. Sen anaqani ichidan urib turib, o'shani ichidan urib turib, o'shani ichidan urgan anaqani shunchalik nima qilding. Buni gapiramanman. Bak, senga gapirayotgan men qizimga gapiryaptim. Qiz bilan gaplashing, tushib gaplashing, Yo'q, tushib gaplashmayman men. Tushib gaplashmayman. Meni mashinam. Yo'q, tushib gaplashmayman. Seni mashinang bo'lsa, men 7,5 ming pulni shilvaganing uchun men sizdan bilan mana oxirigacha boraman. Bo'ldi. Bildingmi? Xo'p. Men ham 7,5 ming pulni kreditga olganman. Mayli, xo'p. Ayollik sha'ni qadr qimmati mana qilganing uchun. Ko'ramiz, kim sha'ni qadr qimmati. Nima ko'ramiz. Munojat. Asal qizim men. Alo, assalomu alaykum. Anaqa tez skoriy jo'natib yuboring. Yuqori Chirchiq tumaniga. Zaifga berilgandagi. Zaifga berilgan, lekin hali kelmadi-da. Yuqori Chirchiq. Anaqa internasional bolnitsasida. Internasional Sultonvaroat mahallasi. 94lik 518 1478 Kulmatov va Dilfuza Tursunovna. Zapravkani oldida. Ha, zapravkani oldida. Mashinada mazasi yo'q. Hozir guvohlarimiz ham bor. Chaqirayotgan paytimizda. Xo'p. Sani opang emasman, senga gapirayotganim yo'q. Menga umuman gapirma. Mashinadan umuman gapirma. Yo'q, men seni mashinang, sen menga 7,5 ming pulimni qaytarib bersang, keyin tushaman. Bildingmi? Ha, siz meni vaqtimni olgansiz. Sen meni vaqtimni olganing uchun men sizga joyda javob beraman. Nimaga men qaytarib berishim kerak? Men necha kilometrdan kelyapman. Men olganim yo'q uni. Baqirma menga. Menga baqirma. Gaplashma, qizim bilan gaplashma. Gapiryapman, gapiryapman. Senga gapirayotgan yo'q, menga gapiryapti. Gapirma meni qizimga. Tushing mashinadan. Tushmayman men. Tushing. 102 kelsin, ko'rsin ahvolni. Tushmayman men. Oldin o'zi so'raydi. Pulga Yo'q, ajidaniya berdi-ku, o'tirganimizda kelganimdan keyin nima beraman? Ajidaniya berib, o'tirganimizdan keyin ham o'sha 71 raqamiga telefon qo'yib, gapirma, Sevinch, gapirma. Yo'q, gapirma umuman. Alo. Assalomu alaykum. Assalomu Aka, hormang. Bobchab chiqdimani, ichki ishlardanmi aka? Hayot, yordamga Qanaqadir больницасida. Iltimos, Yuqori Chirchiq tuman markaziy kasalxonasi ro'parasida. Sariq zapravkani oldilar mana aka. Iltimos, sizdan yordam bering. Men Gulmatova Dilfuzaman, yordam bering. Bo'ldi, baqirmang. Yordam bering, taniysiz-ku meni. Yordam bering fuqaroyizga. Baqirma, opa, yo'lga. Axir siz ko'rmayapsiz nima qilayotganini buni. Aka, nima bo'pti o'zi? Aka, Yordam bering, iltimos. Gal, telefon tushuntirib bo'lmaydi aka. Iltimos, tezlashing aka. Astagfirullah. Tezroq kelinglar. Men necha ming, 10 ming deyarli bir 3 ming so'm oldim, zaifga berdim. Kelinglar, mazam bo'lmayapti axir. Shu nomerdan berganmi? Ha, shu nomerdan berganman. Nima bo'lgan opa? Bitta bola tega bansadan mazam bo'lmay chiqib bansadan zakaz ursam, Yandexga
Bansan tashqarisida turib, mashinasini quflab olib, ichkaridan naq qilib, mani tegajoli qilib battar mazamni qochirdi. O'zi bansada kapelnisa olib, yosh bolam uyda bo'lgani uchun Yandexda uyga bormoqchi edim men. Qachon keladi? Qachon? Bu bola meni yana battar mazamni qochirish uchunmi haqorat qilib? Assalomu alaykum. 102 ga qilib bo'ldimmi? Men o'lganimdan keyin kelgan nima foydasi bor? Aka, mana nima tuman markaziy shifoxonasi, Yuqori Chirchiq. Yonida Sarg'iz zapravka bor. O'sha xodim jo'natasizmi, o'zingiz kelasizmi? Kelmasangiz bo'lmaydigan holat aka. Telefonda tushuntirishga qo'ymaydi. Bo'ldi, xodim. Yordam bering, yordam bering, tezroq keling. Holat ko'ryapsiz. Assalomu alaykum. Tezroq yordamga keling, iltimos. O'rtacha chiqdimani. Nima deysiz? Qayerda ko'changiz adresingizni aytmaysizmi? Yangi bozor bormi? Yangi bozor markaziy kasalxonasi bormi? Interbansiyasi bormi? Shahri. Ana shuni to'g'risidagi zapravka bormi? O'sha mashinani ichida o'tiribman. Turibmi? Ha. Yangobod MFY 561. Yangobod MFY. Yangobod MFY. Mana. Yandex zakaz qiluvdim. Yandex mazam kapelnisaning tagida yotib, uyga yosh bolam bo'lganligi uchun Yandex zakaz qilsam, Yandexdagi bola mashinasini ishidan qulab qo'yib, bizga tegajog'lik qilib, orcha gap gapirib, haqoratlab, shilqimlik qilib, balog'at qizim ikkalamizga, 21 yoshli qizim ikkalamizga izdivatsiya qilib, bilmayman aka. Plastikdan pul yechib yotibdi. Plastigim ulanganda Yandexga axir. Ha? Tezroq jo'nating xodim. Bizga qilish kerak-ku, bizlarni mutaveramiz. Ha, Yandexdan aka. Baraka topkur, menga shilqimlik qilyapti mashinasini ichida deyaptim sizga. Bizga qilish kerak, unaqa narsa. 102 qilmay nima qilyaptim men? Skoriyaga chaqirgansiz. Skoriya ham chaqirdim axir mazam bo'lmagani uchun. Qani siz? Tezroq keling aka, jinni bo'lib qolaman. Telefon qo'yolmay ko'changizda. Ko'cha emas, markaziy kasalxonasi ro'parasida mashinani ichida deyapman sizga. Nima deysiz? Nima qilay? Menga tegajog'lik qilib mazamni battar qochirguncha indamay turaymi? Menga qarang, siz sog'lig'imni birinchi navbatda naq qiling, baraka topkur. 102 ham chaqirdim, 103 ham chaqiryaptim. Nima qilay? Men Afg'oniston fuqarosiday muomala qilmayli menga bunaqa qilib. Adres aytilgan, Sultonobod mahallasida joylashgan tuman markaziy kasalxonasi ro'parasi deb turibman. Bo'ldi, ketyapmiz. Qancha vaqtda kelasiz? 2 minut o'tdi bo'ladi. 2 minut tezroq kela qoling. Telefon qil 93 600 15 65. Oltuz 15 65. Nima qulog'ing eshitmayapsan bola? Ha? Nima begina erkak gapini eshitadi-da, meni gapimni eshitmayapti. Menga ko'rsatish keragi yo'q bolam. Kelayotgan skoriga tushuntir qattaligimizni. Assalomu alaykum. Qaysi mashinadaligimizni ayt. Qaysi Cobalt mashinasidanmiz? Cobalt. Mana skori qidirib yotibdi mana. Mana. Tushsanchi mana. Mana choyim bor. Ochish. Bo'ldim, ketaveraymi? Menga yo'qdan. Puli tegajog'lik qilib shilqimlik qilib anaqa qildi-da, bansidan Yandex chaqirib, bansanchiga chaqirib. Mashinadan tushirib tekshiring aka, mashinadan tushirib. Yo'q, 102 bularni ozga yozib olish kerak. Siz 102 ga xabar qiling nomeri bilan, iltimos sizdan. Ajdana berib, plastikdan pul shilib yotibdi hozir mana. 7,5 million.
Ana hozir 102 ham kelyapti. Tilim siqilsam tilim bilan oyog'im atkazib beradi, boshimda kista bor. Sudraki berish boshlayapti уже. Sevinch telefonda ishlab olam. Ishlamami telefonda? To'g'ri o'tiring. Orqaga suyaning. Eshityapsizmi? Bunda orqaga suyaning. Aka keling. Gel. Ha o'zingiz keling. Ana qo'y. Ana qo'y. Biza Yandex sanaqa qiluvdik, keyin bular olib bormayman debdi, mayli admin qiling dedi. 8 ming urib qoldida bular. Keyin olib borib tashlang, urib qoldingiz mana. Dedi, men admin qilib bo'ldim, men olib bormayman deb har xil gaplarni aytib. O'tiring oldiga aka. To'g'ri